Ketdik, ada. Ha, qo'shni, qayoqqa? Mahallaga yordam kelibdi. Shalob kiyani ketamiz Totoy bilan. Yur. Tekinga lomni ham yutaveradiganlar. Ey, baraka topkur, bu ro'yxatda siz yo'qsiz, tushunmaysiz. De, odam ajratmalaring. Hamma teng huquqli, Raisam aka. To'g'ri aytyapti. Dang'allama hovlida turasiz. Uchtalab mashinangiz bor. Malibu, иномарка yotibdi allambalo. Ozgina betam kerak edi, Nosir aka. U shaxsiy mol mulkim, davlat tomonidan beriladigan yordam qani beriladi o'shani menga? Deydi. Shu yordamga muhtojmisiz? Ha? Shu 2 litr yog'ga zormisiz? Unda ajabi kam ta'minlangan degan spravka qilib ber. Biz sinf fondiga pul bera olmas ekanmiz. Nega? Adam hech qayerda ishlamayapmiz deb aytgin devordilar. Man pensionerman deyapman senga. Hop, tushundim, lekin buningiz hech qayerga o'tmaydi. E, shuncha yil o'tib kelgan narsa endi o'tmay qoldimi? Voy, sanlar qanaqa bola bo'ldilaring? O'g'lingizga to'lang хотя бы. O'g'lim o'zi mazasi bo'lmayapti, oyoq og'riyapti. Bo'ldi, bunga ham to'lamayman, o'zimga ham to'lamayman, mana manmi bor manda. Aksiya ikkita plyus bitta tekin degani nimada? Hozir bilamiz buni, yur. Yozuv ko'rib qoldik, tekinga suv tarqatayotgan ekansizlarmi? Yo'q, biz emas. Bialife Ramazon aksiyasini boshlagan. O'zbekiston bo'ylab istalgan shahar va viloyatdagi xohlagan do'koningizda ikkita 0.33 Bialife suvdan xarid qilsangiz, uchinchisi sizga tekinga hadya bo'ladi. Aptekalarda ham bor. Bunaqa aksiya hali O'zbekistonda bo'lmagan doda. E bolam, qolgan ikkitasini ham tekin qilib yubordi. Yo'q, tushunmadingiz, qarang. Bu ikkita 0.33 Bialife suvi, to'g'rimi? Shuni sotib olsangiz, uchinchisi tekinga hadya. E, bilamiz, bilamiz, aqlli qilmay. Assalomu alaykum, nima xizmat? Bola puli berayotgan ekansizlarmi? Aha, farzandingiz qandoq? Mana bolam. Uka, namicha adam yalintirdingiz? E, menga qara, yosh kattalarga льготы пиготы yo'qmi? E, amaki, o'zi o'tganingiz bitta зелень bo'lsa, olsangiz oling. Bo'pti. Pulini pensiya chiqqanda olasan. Adam pensiyaga chiqishlariga 5 yil bor hali. Tonight. Oh, epic.